bu yantak basıp yatken bana şöyle de. Neyse 100 yıllar şundaya toktadı bu. İmkaniyat taptınız. Karaköy'de 2-3 kavatlı sanaklı binalar var idi. Karaköy'de köp kavatlı binalar kuruş mümkün emas degen gaplarını eşitkenmiz. Mana bugün o'sha narsalarni siz aytganday qilsa bo'ladigan kunlar keldi. Prezidentimizning Buxoroga tashriflarida davlat rahbariga olis cho'l hududidagi yangilanish va o'zgarishlardan to'lqinlanib so'zlagan nuroniylarning hayajoni quvonchlari bejizga emas. Zero ular o'z hayotida ko'rib his qilayotgan katta bunyodkorlik ishlarini cho'l sharoitida, qum balxanlari yasanib yotgan maydonda barpo etilishiga ishonmas edilar. Birgina misol, prezident farmoni asosida Do'rmon cho'l hududida zamonaviy shaharsozlik talablari asosida barpo etilgan yangi O'zbekiston massivi chegara hudud aholisining orzusi. 70 yoshga kirganman, ko'z oldimga keltiraman, mikrorayon degan joyimiz bor. 7-8 ta 2 etajli uylar qurilgan, 50 yillar davomida qurilgan. Buni qarang, 16 yildan mana qishga o'tgan davrda 6-7 yil, keyingi 5-6 yillar ichida shuncha uylarni qurilganini ko'ring. 50 yilda hammasi bo'lib u yerda 6-7 ta 2 etajli uy qurilgan. Mana keyingi mana prezidentimizni ko'rsatgan, bergan imtiyozlari yaratib berayotgan sharoitlar tufayli mana shuncha uy qurildi, hali yil oxirigacha yana shuncha qurilish kerak. Albatta bu davlat rahbarimizning, prezidentimizning xalqimizga berayotgan imkoniyatlarini mana amaldagisi. Bugunda massivda 12 ta 240 ta xonadonga mo'ljallangan ko'p qavatli zamonaviy turar joy majmuasida yashayotganlarning quvonchi cheksiz. Shunisi ahamiyatliki, o'tgan davr mobaynida massivda 330 o'ringa mo'ljallangan maktab, shuningdek 240 o'rinli davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti, davlat xususiy sherikchiligi asosida yana 120 o'rinli zamonaviy bolalar bog'chasi, 100 qatnov o'ringa mo'ljallangan oilaviy poliklinika binolari qurib foydalanishga topshirildi. Umuman olganda, sahro bag'rida yangi shaharcha bunyod bo'ldi. Mana shu Manasdan boshlangan obod mahalla, obod ko'cha, obod xonadan haligacha davom qilib, barcha respublikaning hududlarida olib borilayotgan mana bunday obodonlashtirishdan xursandman men. Har bir qorako'llikning qalbida g'urur, iftixor bugun. Bunday chiroyli yurtda yashamoqli, tinch yurtda yashashning o'zi baxt bu. Hududdagi aksariyat uylar subsidiya asosida ajratilgan. Imtiyozli kredit hisobidan 100 ga yaqin yosh oilalar ushbu massivda o'z boshpanalariga ega bo'lishdi. Massivdagi turar joylarning har biri 20 ta yosh oilani o'z bag'riga olishi barobarida tabiiy gaz, toza ichimlik suvi, elektr energiyasi, oqa va suv tarmog'iga ulangan bo'lib, atrofi mo'jaz shaharchani eslatadigan obod manzilga aylantirilgan. Shahar tipigidan qolishmaydigan, juda ham ajoyib shaharcha, juda ham ajoyib qurilgan. Farzandlarimiz mana shunda yashashi, ularni tinch hayot kechirishi biz onalar uchun juda ham baxt. Prezident shunday sharoitlar yaratib berdi-ku, shunday uylarda kelib yashab, issiq suv, sovuq suv, gaz, hamma sharoit borligidan mamnunman. Maktab desa bir qadam, bog'cha desa bir qadam, bir emas ikkitalab bog'cha qurdi. Poliklinikalar, xudoga shukur, bir zumda skorilar chaqirsa kelib, bemalol o'z xizmatlarini ko'rsatyapti. Atroflarda maishiy xizmatlar, tikuv sexlari, minnatdormiz. Hamma sharoit bor. Bolalar o'yingohini aytmaysizmi? Doim bolalar xursandchiligini, quvonchligini ko'rib juda ham o'zim ham quvonaman. Yana bir muhim jihat shundaki, massivga tutash hududda davlatimiz rahbarining tegishli qarori asosida Qorako'l erkin iqtisodiy zonasi tashkil etilgan bo'lib, bu yerda qiymati 4 milliard dollarga teng bo'lgan loyihalar amalga oshirilmoqda. Qorako'l tumanining tom ma'nodagi kelajagi bo'ladigan mega loyihaning qurilishida 10 mingdan ortiq yangi ish o'rinlari yaratiladi. Shunga muvofiq, kelgusi 5 yil davomida bu yerdagi ko'p qavatli uylar soni 70 taga, aholi xonadonlari esa 1400 taga yetkazilishi ham nazarda tutilgan. Bu bilan massiv tom ma'noda yoshlar va sanoat shahriga aylanadi desak xato bo'lmaydi. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxoro.